50 dona Zandan suvi mandan sizga hadya. Нереал aksiya, faqat men mumkinman. Man. 3 metrlik скатерть imiz, o'rtasi кружева, materiali Turkiya. Ikki cheti ham mayin кружева. Narxi 180 ming so'm 3 metrligi. Xuddi shu narsani qalin кружева si bor. Bu kishi ham materialchasi Turkiya bo'ladi. Кружева si Turkiya, faqat o'zimizga tikilgan. Narxi 220 ming so'm 3 metrligi. Xuddi shu narsani oq rangi ham bor. Bu kishining narxi 220 ming so'm. Turkiyadan hech qayerga qolishmaydi. Sochiqlarni zavoddan olib kelganman. Rangini, bir-birini qarang, necha xil bo'lgan. Kamida 300 xil sochig'imiz bor. Ketdik, yana bitta narsani ko'rsataman sizga. Sochiqlar dunyosiga xush kelibsiz. Million xil sochig'imiz bor. Undan tashqari, narxga kelsak agar, 60 mingdan ona bola коробка si bilan boshlanadi. 300 minggacha sochig'imiz bor. Наматрасник, просто наволочка. 25 xil rangi bor. Shuning uchun сердечка lik deysizmi, daraxtlik deysizmi, qizil сердечка mi, ko'k сердечка mi, narxi 80 ming so'm, просто наволочка, размер chasi yevro, o'zi tushib ketyapti, keling, bemalol. Xo'sh, постель chalarimiz satin xebesi bor, жатка si bor. Bu kishini ham rangi juda ham ko'p. Сердечка, lapchalik, narxi 150 ming so'm. 180 ming so'mga juda ham chiroyli, issiqqina, mo'miqqina банный xalatlarimiz bor. 180 ming so'm. Million xil rangi bor. Ikki kishilik постель imiz qaysi vashi zo'r. Narxi 80 ming so'm ikki kishiligi. Rangi o'sha gap, million xil rangi bor. Bir kishiligi 55 ming so'm. Buni ham rangchalari ko'p. Размер chasi kattagina, orqasi кожа lik bo'ladi. Mana shunaqa chiroyligina joynamozchalarimiz bor. Rangchalari ko'p. Narxi 50 ming so'm. Оптом oladiganlarga yana kelishtirib beraman. Farruh Sochog'ga kelasiz, o'zizga yoqqan narsani olasiz. Agar olgan narsangiz, olgan tovaringiz 1 milliondan ziyod bo'lsa, 50 dona Zandan suvi mandan sizga hadya.